Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate murojaat kuzatib borayotganlar. Hozir mana yana bitta yangi obyektimiz Gostinitsa Rossiya Orientir, Shota Rustaveli ko'chasidan kirganda mahallada 4,5 sotixli hovli, 4,5 sotix binoning kvadrati 600 dan oshiq, 3 qavat va podvali bilan to'r 1-2 mansarda mana bu uyga kirib kelaverish. Xo'p, mana bu uy orqa tarafdan vidi. Keyin bu yerda tashqaridan sanuzel bo'ldi. Bu yerda tashqaridan. Xo'p, keyin bu yerda tashqarida letka, letniya kuxnya va yozda o'tiradigan joy bo'ldi. Bu yerda yozda o'tiradigan joy. Yo'q, mana letniya kuxnya. Shahar markazida, qoq markazida joylashgan. Xo'p, endi uy ichini ko'rsatamiz. Uy binoga bu tarafdan kirsa bo'ladi va kiraverish darvozaxona tarafdan kirsa bo'ladi. Hozir mana binoga darvozaxonadan kiramiz. Mana eshigini tegan bemalol 3ta mashina uy ichiga kiradi. Bemalol podnavesim turadi. Xo'p. Endi xo'p, mana uyga kiraverishimiz, uyga kirishimiz bilan sразу bitta hol, bitta katta hol. Bu holga o'sha mana tashqaridagi eshik tarafdan ham kirsa bo'ladi. Va bunaqasi ham kirsa bo'ladi. Bu yerda keyin oshxona bo'ldi bu. Oshxona ham bitta mana katta oshxona. Xo'p, keyin bu yerda binoga kiraverishimiz bilan o'ng qo'lli zal bo'ldi mana. Bu bitti zal bo'ldi, katta zal. Xo'p, keyin bu yerda birinchi qavatda общий sanuzel bo'ldi mana bu yerda, общий. Keyin bu yerda birinchi qavatga spanli bo'ldi. Bu spanlamizni o'zini ichida sanuzel nasi bilan. Xo'p, bu birinchi qavatda spanli. Xo'p, birinchi qavatimizda bitta zal, bitta spanli, bitta hol va katta oshxona bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga chiqamiz. Hozir ikkinchi qavatni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu uyimizda azgina yashalgan o'shaning uchun olgan odam bitta o'zi uchun освежить qilsa ham bo'ladi. Xo'p, bu yerda ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan bitta katta hol bo'ldi mana. Xo'p, keyin bu yerda bitta spanli bo'ldi, o'zini ichida sanuzel va garderob xonasi bilan. Bu bitta o'zini sanuzel bu yerda va bu yerda garderob xonasi. Videoni oxirgacha ko'rsanglar, narxi bo'yicha to'liq ma'lumot berib ketiladi. Ma'lumot va qanaqa variantlar borligini ham aytib o'tib ketamiz. Xo'p. Bu yana bitta spanli. Bu spanlamizni ham mana o'zini ichida sanuzel bilan. Xo'p, bu ikkinchi spanli bo'ldi. Endi mana uchinchi spanlamizga kiramiz mana. Üçüncü spanlamızı. Üçüncü spanlamızı ne? İçi de. O zaman. Sanucu. Ve duşu var. Kabinası. Bir oda. Gardirobni. Konası. Ha. Üçüncü spanla. Endi. Hazır. Tortuncusu. Bu endi spanlamız. Bu kak. Kabinet kılınken bu. Bitti. Kabinet xona bo'ldi bu. Bu yerda mana 4-chi spanlamiz. Endi kimga kerak bo'lsa, u kabinetdan bemalol spanla qilib olsa bo'ladi. Xo'p. Bu mana spanlamizni o'zini ichida sanuzel, ya'ni 4ta spanla bitta kabinet bo'ldi va 4ta spanlarning hammasini o'zini ichida sanuzel bilan bo'ldi ikkinchi qavatda. Xo'p, endi 3-chi
qavatga chiqamiz. Uyimizning 3-chi qavati, mansarda qismi. U ham to'liq jiloy. Turar qilingan u ham bemalol xona sifatida foydalansa bo'ladi. Xo'p, mana mansardamiz bitta katta bo'linmagan. Bunaqasiga bemalol trenajyor nima qilinsa, keyin bu tarafini bo'lib kinoteatrmi? Уже endi olgan odamni o'zini o'ziga qarab qo'yarsa bo'ladi. Uyimizning kvadraturasi 4 qavat bo'lgani uchun juda katta. Aylanasiga mansarda bo'yapti, bo'ldi. Endi bu uyi hozir podvalini ko'rsatib o'tib ketaman. Xo'p, bu uyimizning narxi 380 ming deyilyapti. Bu oxirgi narxi 380 ming. Undan o'tib berilmaydi. Keyin bu uyimizning shunaqa varianti bor. Bank orqali 15 yilgacha qilib beriladi. Uni уже telefonda qilsanglar aniq to'liq ma'lumot beriladi. Hozir podvalni ko'rsatib o'tib ketaman. Hozir telefon qilsanglar telefon nomer 33-562-0004 ga telefon qilasizlar, Timurga to'liq ma'lumot beradi. Hozir mana podvalni ko'rsatib o'tib ketaman. Bank orqali 15 yilga banklari tayyor. Ya'ni aytilgan hujjatlarni olib kelsanglar, bank orqali 15 yilga olsa bo'ladi. Nomer 33-562-0004 mana. Bu podvalimizdagi bitta katta xona bo'ldim. Hop. Keyin bu ham bitta hol bo'ldi mana. Hop, keyin bu bitta xolodnaya komnata. Va bu yerda ham mana bitta xolodnaya komnata va kotelnaya bo'ldi bu yerda. 4,5 sotu Orientir Gostinitsa Rossiya shahar markazida joylashgan. Real Estate Murod xizmatli bo'lsa, telefon qo'ng'irasizlar. Bu uy bo'yicha 33-562-0004 Timurga telefon qilasizlar, to'liq ma'lumot beradi. Hammaga rahmat. Xo'p, bu hozir tashqari tarafdan yana bitta finalni video. Hol tarafi. Juda chiroyli, hammamizga nasib qilsin. Real Estate Murod. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.